Uzun zamanlar ilgiri nahayda ulug' bir qahramon bo'lgan. O gerçi kichik bo'lsa-mu, ishlarni nahayda salmoqlik bilan qiladi. Ham to'limi kuchlik edi. Düşmanlar taraf-tarafdan hujum qilishga boshladi. Ammo ular Oqbuyurning qaytib kelganligini xayolig'imga keltirib boqmadi. Sen yalğız mı kadirliki? Ha, ben yalğız. Ama adam meydanı yığılıdı. Tez bol. G'alati bir tush ko'ribdiman desa. Qo'riston ochdimi yigit? Sen rostli borkansan-ku. Mening tushimdaq. Biliking chiqib ketibdi. Men joyiga sep qo'ydim. Ammo sen Oqbuyur tursan, sen meni yevitamsan. Bugun yemayman. Wachau gonem baflombo. Makaka choka hede homcho. I would want boring kumarun and yo. Yani bir sitagidi. Abba senin qaltisliqingga gap ketmaydi. Chunki sening batırlığın bizni hurmatga sazovar qildi. O nahayda qaltis, shundaqmi? Oh, kechirgin, men boya bir ishni o'ylab o'tdim. Pafi? Men senda otgan Pafining kimligini bilmayman. Men degan Makatoka! Namlikchilarning ilohi! Nima? Undaq emas. Sen o rost deydi. To'xtanglar. Sizlar bu kichik Pafini avliyo deb atamsizlar? Ulug' Makatoka. Sizlarning qanday buyruqlari bor? Ularni qo'yib beribmizmi yoki o'ltirib o'tibmizmi? Buning o'ylashqudek yana nimasi bor? O'ltirib o'tinglar! Chaqchaq qilib qo'ydim, qo'yib o'tinglar. Ularni qo'yib o'tinglar. Sen oxir menga tuzlanding. Dada, sizdan kechirim so'rg'ili keldim. Sizni umidsizlantirganligimni bilaman. Biroq siz nimishqa u yigitni tutasiz? Shunda qilmasam, sen qaytib kelalading. U qanday oloydi yigitgan, ha? Ölüm elçisi. Ölüm elçisi. Ölüm elçisi. Ölüm elçisi. Ölüm elçisi. Ölüm elçisi. Ular senden imanç qo'rqidi. Ular cho'qim mening aloyida iqtidorim borligini bilib oldi. Men Favri Baron. Mening ismimni esinglarda kim tutib elinglar? G'alit ish bu. Ajoyib g'alit ish bo'ldi. Nimaga boramiz? Biz plan tuzishimiz kerak. Anji shahzoda. Sen qandoq bo'lib kelib qolding? Men dadoning buyrug'ini ep keldim. Yurtdiyliklar sen bilan birlikda urush qiladi. Biz butun kuchimiz bilan seni qo'llaymiz. Sening buyrug'ingga bo'ysunamiz. Favri, sen haqiqatan o'tgansan. To'xtanglar.
Podshoh, u bizning podshohimizga, bizning podshohimizga. Hech kimning ruki odamni chekishiga ruxsat yo'q. Qat'iy bo'lmaydi. Bizning dushmanimiz Avsiz Maymunlar. O'lgur pashlar, bir to'p sotqinlar.